siz işte okumadığını görüyorsunuz mu? Endi bugün bu juda shoshilinch bo'ldi. Bunga biz tayyor emas edik. Ana shu uchun hammasi tez-tezdan bo'lib ketgani uchun do'stlar, xafa bo'lmaysiz. Bugungi bo'layotgan noqulayliklardan o'zi aslida bilasizmi, biz bugun hozirgi kunda o'z muvaffaqiyatimizni qurboniga aylanib turibmiz. Bugun ham mana buni bir isboti bugungi turishlarimizda. Вот, и bugun bu zalga kelgan, hozir mana Zoom orqali kirgan, mana bu kelgan insonlar, onlayn o'tirgan insonlar, hammalaringizga minnatdorchilik bildirmoqchiman. Yana bir marta video murojaat chiqargandim, agar ko'rgan bo'lsangiz, juda ko'pchilik menga telefon qildi, SMS'lar yozishdi, sotsial tarmoqlardan murojaatlar qilishdi. Barchasiga katta rahmat aytaman. Albatta, pozitiv fikrlar juda ham ko'p. Orasida baribir negativ fikrlar ham bor, albatta, qanday qilib negativ fikrlarsiz bu narsalar yuz berishi mumkin. Ana shu uchun bu hammasini boriga shukr, hamma fikrini, yaxshisini ham, yomonini ham va biz yo'limizda davom etamiz do'stlar. Kayfiyatlaringiz yaxshiligini ko'rib turibman, ko'ryapman. Hammada har xil ko'z yoshlar, kimdadir achchiq ko'z yoshlar, kimdadir quvonch ko'z yoshlari, kimdadir xavotir. Men buni tasavvur qilgan edim. Qanday qilib dedim, men aytib, yo'q Shohjahon, sen buni qilishga majbursan. Seni boshqa yo'ling yo'q. Вот. Bir paytlar men Beverly'ni, yo'q, Beverly qilaman, yo'q, o'laman bo'lgan bo'lsa, yo'q, hozir sen yana tashabbusni qo'lga olishing kerak va saqlab qolishing kerak bu komandani, yo'q, sen o'lishing kerak degan menda tanlov bo'ldi. Va men hech ikkilanmasdan bir boshga bir o'lim deb belga pistoletni qo'yib yo'lga chiqdim. Rahmat. Bugungi kungacha murojaatlarimni ko'rdingiz. Men birinchisi albatta negativ murojaat edi. Ikkinchisi esa pozitiv, ya'ni bu e'lonni ko'rdingiz va u yerda men sabablarni aytib o'tdim, to'g'rimi? Bugungi uchrashuvimizni boshlashdan avval men sizlardan bir iltimosim bor. Hammadan, barcha liderlaru, barcha hamkorlaru va ertaga keladigan hamkorlardan barchadan. Va mana shu meni iltimosimni keyingi kundagi mana bugundan boshlab ish jarayonida doim yodingizda tutishingizni xohlardim. Ma'lum bir muddat, ma'lum bir vaqt. Bu ko'p davom etmaydi. Bu iltimosim esingizda ma'lum bir vaqt tursa bo'ldi. Birinchi 6 oy. Toki Bever One o'z komandasini tiklab, yana yo'liga yaxshi relsiga tushib olgunga qadar. Undan keyin bu unut bo'ladi, shundoq ham buni keragi ham yo'q. Mana shu muddat kimki qanaqa tanlov qilsa, tanlovini hurmat qiling demoqchiman va uni muhokama qilmang. Orqasidan hech bir yomon ham gapirmang. Yaxshi gapirsangiz gapiring mayli, yomon fikringiz bo'lsa ichingizda olib qoling. Agarda kimda-kim sizga nimaga bunday bo'ldi, nimaga bunaqa tanlov qilishdi, mana odamlar nimaga bunaqa tanlov qildi desa, shunchaki qisqa qilib javob bering. Har kimning o'zini tanlovi bor. Har kimning o'zini tanlovi bor. Вот, bilasizlarmi, juda ko'p keng tarqalgan savol bor. Agar Xudo bitta bo'lsa, nega buncha dinlar ko'p? Da? Nimaga mana bu xristian, mana bu musulmon? Da? Mana bu budist. Nimaga? Hammaning o'zini tanlovi bor. Har kim o'zini bilganidan, anglaganidan, tushunganidan, qalbiga solganidan kelib chiqqan holda yo'l tutadi. To'g'rimi? Biz birovni musulmon bo'lmaganligi uchun urushmaymiz-ku. Uni tanlovi. Bu yerda ham xuddi shunday. Tushunyapsizmi? Ertalab turdingiz, Xudo xolasa shunaqa kuningiz kelsin. Ikkita avtomobilingiz bor, biri oq, biri qora. Bugun qaysi birini mining? Xohlaganingizni minib ketasiz-ku. To'g'rimi? Ertalab turdingiz, kiyim kiymoqchisiz, qaradingiz, turli tuman kiyimlaringiz turibdi. Tanlaysiz-ku qaysini bugun kiymoqchisiz, kayfiyatingizga qarab, to'g'rimi? Ya'ni inson har kuni tanlovda yashaydi. Shuning uchun bu tanlov uchun biz hech kimni muhokama qilishimiz kerak emas. Kattasida ham, kichikida ham. Bir kun kelib, o'zi yana o'ziga ma'qul bo'lgan tanlovni oladi. Mana shu iltimosim doim yodingizda tursin iltimos. Endi har bitta inson o'zini kamchiligi bor. Mana bu kamchilikni fosh qilib yoyib tashlamang demoqchiman. Men Beverly'dan demak bo'shashimda, meni terminatsiya bo'lishim haqidagi xabarni berganimda, murojaat qilganimda
U yerda agar ko'rgan bo'lsangiz, ich-ichimdan og'rinib murojaat qildim. Nima uchun? Butun bo'lgan mehnatda, jonimni berganimda, lekin u yerda meni eng ko'p meni o'sha emotsiyamni ko'tarilishiga bo'lgan sabab bu tuhmat edi. Va bu tuhmatni tuhmat ekanligini sizlarga oydinlik kiritish maqsadida men ba'zi bir ma'lumotlarni berishga majbur edim. Va buni nima qildim? Majbur bo'ldim, berdim. Va maksimum harakat qildim yumshoq gapirishga. Ammo liderlarni endi savoliga javob berish kerak bo'lganda, u yerda balkim ochiq ko'p narsani gapirib yorgandirman, lekin murojaatimda maksimum harakat qildim yumshoq gapirishga. Liderlar bilan bo'lgan savol-javobni ham qo'ymasam bo'lardi. Ammo uni ham qo'yishga majbur bo'ldim. Nimagaki aynan shu savollar sizlarda bor edi. Men shu savollarga javob berib chiqdim, menga bu savollar kelyapti, aynan shu savollar. Va men tushundim, bu savolni javoblarini siz ham bilishga haqlisiz deb. Shuning uchun savol-javob qismini ham qo'ydim. Ya'ni u yerda murojaat va ayrim savollarga javoblar. Albatta u yerda boshqa nozik savollar ham bor edi. Undan nozik savollarni qo'yishim noto'g'ri bo'lardi, chunki sizning maqsadingiz dekabrdagi olgan maqsadingizni olib olishingiz kerak. Men xohlamayman ertaga maqsadingizni olib qo'yib turib, chirillab qolishingizni. Shuning uchun yerda biroz kesilgan joylari bor. Buni sezgan bo'lsangiz agar. Jinoyat ishi ochilib ketmasin deb buni gapirmadim. Ladno. Nima demoqchiman? Keling, har bitta inson tanlovini hurmat qilaylik va yo'limizni pozitiv fikrlar bilan, pozitiv munosabatlar bilan, pozitiv gaplar bilan quraylik. Maylimi? O'shanda hammasi chiroyli bo'ladi. Agar bunga rozi bo'lsangiz, endi asosiy temaga o'tamiz. Bugun asosiy temani sizga yoritib berishdan oldin, bugun savollaringizga javob berishdan oldin men bitta muhim sizga men bugun ko'rib turgan voqea haqida aytib bermoqchiman. Bugun 15 yanvar 2021 yilda turibmiz. Bilasizmi? 2016 yil, 2017 yillar men komandamga bugungi kun haqida gapirib bergan edim. Buni liderlar tasdiqlashadi. Leadershiplarda, treninglarda men bugungi kun haqida gapirib bergandim. Ya'ni bugungi kun degani bugun biz yutuqqa erishgan narsalarimiz haqida. Kimni qanaqa chek olishi, kimni nima olishi, qayerlarga borishimiz haqida, qanaqa katta komandamiz bo'lishi haqida men gapirib bergan edim. O'shanda men aytgan edim. Men buni ko'ryapman do'stlar. Agar meni ongimga bir sekundga kirib chiqsangiz, portlab ketasiz, joyingizda tura olmaysiz do'stlar deb gapirardim shunaqa darajada. Tanamdan haligi nima deydi? Jimirlagan holda, tuklarim turib ketgan holda haligi tanamdagi butun a'zoi badanim jimirlab. Nimaga bilasizmi? Chunki men buni ko'rardim. Bu meni tushlarimga kirib chiqardi. Men xayol surib o'tirib qolib, mana shu bugungi sizlar bilan sayohatlarimiz, mana bu 250, 300 dan oshiq avtomobillarni, mana bu katta-katta 4000lik, 5000lik tadbirlarni, Humo arenani to'lishini men ko'rgan edim o'shanda. Va bu hammasi hayotimizda ro'yobga chiqdi. Bugun men ko'rishda davom etyapman. Men bugun shuni ko'ryapman. Do'stlar, oradan ko'p vaqt o'tmaydi. Juda oz vaqt. Har biringiz o'zingizni, komandangizni sahnadan turib ko'zingiz qamashib ko'rasiz. Ko'zingiz qamashib qaraysiz, muncha odam ko'p. Shunaqa yayraysiz, o'zingizni o'zingiz chimchilaysiz. Men uxlamayapmanmi deb. Xuddi shu voqea liderlar bilan bo'ldi. Hattoki tanlov qilishga kerak bo'lganda mendan xafa bo'lishdi. Shohjahon Narzullayevich, men har kuni o'zimni tabriklayotgan edim. Nimalar bo'lyapti axir? Men har kuni o'zimni tabriklayotgandim. Baxtlisan, shundaysan, battar bo'ldi aytgan edim. Nimalar bo'lyapti, men tushunmay qoldim deb ularning qalblari titrab, nima qilishini bilmay ular ikkita o'tda orasida qolib menga gapirishdi. Bu samimiy gaplar edi. Ular ichidagini chiqarishdi. Men aytmoqchi bo'lganim, endi bundan buyog'iga bunday tanlovga yo'l qoldirmagan holda sizlar bilan yo'lda davom etamiz. Bugun bu haqda gaplashamiz. Men e'lon qilib bo'ldim. Bizning loyihamiz nima uchun nom biroz o'zgargani haqida va biz qanday yo'lda ketishimiz haqida va nima uchun vobshe bu voqealar yuz bergani haqida men aytib berdim. Bugun sizga davomini, ya'ni
Aniqrog'i sizni bundan buyog'iga siz bilishingiz kerak bo'lgan ma'lumotlarni endi beraman. Aynan Beruvanga doir ma'lumotlarni. Va do'stlar, ana shu sahnada turgan paytingizda xudo xolasa meni bugungi gaplarimni eslaysiz. Bugun tadbirimizni oxirida Bugun tadbirimizni oxirida sizga yana bitta ajoyib xushxabarni e'lon qilaman. Bu xushxabar sizga kuchli qanot beradi va mana shu yerdan qoqib qanot qoqib chiqib ketishingiz uchun. Oxirida ajoyib xushxabar, ajoyib yangilik. Men buni lijilarga aytgan edim. Agar aytib ulgurmagan bo'lsa, mendan eshitasiz. Undan oldin esa endi sizlarni ayrim savollaringizga javob beraman. Savollaringizga javob bera turib yana bir nechta ma'lumotlarni beraman. Do'stlar, savollaringizga bugungi uchrashuvimiz davomida javoblar chiqadi. Men o'zimga atayin qaytib qo'ygan savollarim ham bor, sizdan kelayotgan savollar. Uni alohida olib qo'ydim, agar oxirida javob bo'lmasa, men buni beraman. Bugun to'liq hamma savollaringizga javob ketasiz. Agarda ulgurmasam hamma savollaringizga javob berishga, albatta uni sponsorlaringiz yordamida bersangiz, menga albatta yetib keladi. Bugun biz hozir sizlar bilan Beverly'ning davomi bo'lgan Beverly One'da turibmiz. Hozir bizda upgrade, ya'ni yangilanish davri bo'lyapti. Buni ruschasiga perezagruzka deydi. Ya'ni perezagruzka mahalda turibmiz. Bu mahalda siz ko'rmagansiz. Bunaqa perezagruzkani boshingizdan kechirmagansiz. Va bu perezagruzka hayotingizda bir marta yuz berishi uchun va boshqa bu narsa yuz bermasligi uchun va faqat va faqat o'sishingiz uchun bo'layotgan bu perezagruzka. Ana shu uchun bugungi kunda ayrim narsalar sizga tushunarsiz bo'lishi mumkin. Men bunga bugun oydinlik kiritib beraman sizga va bundan siz bilan qanday oson o'tib ketamiz, qanday qilib bundan foydalangan holda o'zimizga kuchli komanda qurib olamiz, sizga bu haqda aytib beraman. Demak, Beverwan bu davom. Bu yangi kompaniya emas. Bu Beverly'ning davomi. Demakki, shunday ekan, bizda nimalar o'zgardi, nimalar o'zgarmadi? O'zgarmagan narsalar bu mahsulot. Bunga oid sizga ayrim bugun ma'lumotlarni beraman. Atayin bugun hujjatlarni originalini ham qo'lim bilan ko'tarib kelganman. Sizga rasm variantini ekranda ham ko'rsataman, Zoomdagilar ham ko'rishi uchun. Ikkinchisi, marketing. Marketing o'sha. Marketing o'zgargani yo'q. Ammo o'zgargan ayrim narsalar bor. Ya'ni o'zgargan narsalar bu nima? Bu biznesga kirish usuli, kirib olish eshiklari bir nechta bo'ldi. Buni boshqachasiga qilib aytganda paketlar deydi buni. Ya'ni biznesga kirish paketlari yoki boshqacha qilib aytganda mahsulotdan foydalanish, sotib olish paketlari bir nechta. Bugun sizga juda ko'p yengillik bo'ldi. Ana shu yengilliklar haqida bilasiz. Undan tashqari bizni yana yangilangan kompaniyamizda qanday veb-sayt ishga tushishini, qanday lichli kabinetlar bo'lishini va qanday imkoniyatlar bo'lishi haqida aytib beraman. Keling shundan boshlaymiz. Keyin sekin-sekinlik bilan ketamiz. Hozir bizda beveron.world veb-saytimiz ishga tushish arafasida. Hozir hali ishga tushgani yo'q. Uni ustida mutaxassislar ishlashyapti. Menda vaqt bo'lgani yo'q, kerakli vaqt buni sizga bugun tayyorlab berishga. U xudo xolisa fevralda tayyor bo'ladi. Fevralda siz birinchi bosqichi tayyor bo'lgan veb-saytimizni ko'rasiz. Unda 3ta bosqich bor. Va mana shu 3ta bosqichga nimalar kirishini men sizga hozir aytib beraman. Demak, bu Beveron World, ya'ni veb-saytni ham o'zini nima deydi, mazmuniga ega Beveron World, ya'ni birinchilar bilan bo'lgan dunyo. Birinchilar bilan bo'lgan olam. Veb-saytni ham mazmuni bor. Ana shu veb-saytda bizning yangi veb-saytimiz, veb-saytimizning yangi ko'rinishini, lekin o'sha bizning maqsadlarimiz haqidagi barcha ma'lumotlar bilan ko'rasiz. Va uni sizga eng yoqadigan joyini uni yangi dizayni bo'ladi. Lichli kabinet esa, lichli kabinetga kirishni o'zidanoq siz qanaqa lichli kabinetga kiritganingizni his qilasiz. Lichli kabinetga kirish uchun endi siz faqat klub nomeridan foydalanmaysiz.
Xohlasangiz telefon raqamingizni, xohlasangiz taxallusingizni terasiz, xohlasangiz elektron manzilingizni kiritasiz, xohlasangiz klub raqamini terasiz va parol terasiz. Mana shulardan birini terib parol terasiz, shaxsiy kabinetingiz ochiladi. Men hozir sizga faqat apsiyat qilyapman. Bu hammasi tayyorlanyapti. Men mutaxassislarga bu vazifani berganman, ularni bajarishyapti. U yerda biz avval bilgan, biz avval foydalangan shaxsiy kabinetni mutlaqo boshqacha ko'rinishini ko'rasiz. U yerda chizilgan odamchalarni emas, u yerda real odamlarning rasmlarini ko'rasiz. Xuddi Telegram kabi avatar u yerda rasmlar qo'ysangiz bo'ladi. Qaysi hamkoringizni ko'rmoqchi bo'lsangiz, shunchaki telefoningizni olib kattalashtirasiz. Va u kattalashadi. Ustiga bosganingizda rasmi chiqadi, ism familiyalari bilan. Eng kerakli ma'lumot, ko'pchilikka qiziq bo'lgan ma'lumot, uni umumiy hamkorlar soni, o'ng tomoni va chap tomoni hamkorlar soni ko'rib turasiz. Hozir men sizga hali tayyor bo'lmagan, lekin topshiriqni olib bajarilayotgan, uji deyarli tayyor bo'layotgan, lekin men uni aniq ko'rayotgan lichi kabinetni sizga tasvirlab beraman. Ertaga solishtirasiz. Men sizga tasvirlab bergan bilan tayyor bo'lgani qanaqaligini. Keyin fikringizni aytasiz. Nega bilasizmi? Chunki bu lichi kabinetingizda ovoz berish, golosovanie degan knopkasi bor. Kirib muntazam ravishda bo'layotgan voqealar, tadbirlarga nisbatan ovoz berib turishingiz mumkin. U yerda sizdan sayt doim so'rab turadi. Mana shunday voqea bo'ldi. Bu sizga qanday yoqdi? Fikringizni bildiring. Fikringizni doim o'rganadi veb-sayt. Agarda sizda nimadir ehtiyoj tug'ilsa, murojaatingiz bo'lsa, nimadandir deylik, adolatsizlik ko'rayotgan bo'lsangiz, deylik yoki sizga deylik nimadir ish qilishingiz kerak bo'lsa, nimadir yordam kerak bo'lsa, u yerda murojaatlar degan knopka bor. Nega? Chunki u uchta tilda bo'ladi: ingliz, rus, o'zbek tilida. Demak, o'zbek tilida tanlasangiz murojaatlar degan knopkani ko'rasiz. U yerga bosganingizda barcha arizalarni ko'rinishi turadi. Misol, ariza berish uchun nima qilishingiz kerak edi? Albatta, qog'ozga yozishingiz kerak edi, skaner qilib rasmga tushirishingiz kerak, menejerga olib topshirishingiz kerak, to'g'rimi? Unaqa narsa endi bunda bo'lmaydi bu yog'iga. Qog'oz bozlik umuman bo'lmaydi. Shaxsiy kabinetingizga kirdingiz, murojaatlarni bosdingiz, arizani berdingiz, ariza berganligingizni tasdiqlovchi barmoqingizni berdingiz, bo'ldi. Agar barmoqingiz bo'lmasa, telefoningiz barmoqingiz bo'lmasa funksiyasi, PIN kodingizni terasiz, so, ariza sizniki ekanligini qabul qilib oladi-da, so, arizangizni qabul qiladi. Har qanday ariza faqat lichli kabinet orqali bajariladi. Undan tashqari, bu lichli kabinetni ro'yxatdan o'tkazayotganingizda barcha pasport ma'lumotlaringizni kiritasiz. U yerdagi eng rol o'ynaydigan ma'lumot bu pasportingizning seriyasi. Bu deganiki, bitta odamni boshqatdan registratsiya qilib bo'lmaydi. Bu eng muhimi. Bundan juda ko'pchiliklar azob chekkanlar bor. Avvalgi veb-sayt qabul qilaverardi, farqi yo'q edi unga. Bitta odamni muammo talab qilmaysizmi? Qabul qilaverardi. Bu holatini bu yerda ko'rmaysiz. Endi agar kimda-kim aqllilik qilib shunday ham registratsiya qilaman deb, lekin boshqacha seriya kiritadigan bo'lsa, ertaga bu lichli kabinet verifikatsiyadan o'tadi. Siz ro'yxatdan o'tganingizdan keyin verifikatsiya o'tishingiz kerak. Verifikatsiyadan qo'rqmang, siz haligi borib turib ariza yozib pul to'layap qilardingiz-ku? Yo'q, bu yerda unaqa narsa yo'q. Verifikatsiya uchun bu yerda pul to'lamaysiz. Bu yerda verifikatsiya degan knopka bor. Bosasiz verifikatsiya degan knopkani, yana anketani to'ldirasiz va verifikatsiyani to'ldirganingizda pasportingizni yuzingiz bilan tushgan rasmini biriktiring deydi. Pasportingizni yuzingiz oldiga qo'yasiz, telefonda selfie qilib tushasizda qo'yasiz, yana barmoqingizni berasiz. Verifikatsiya shu tarzda qabul qilinadi. Va ertaga agar pasport seriyani xato kiritilgan bo'lsa, ya'ni kimdir u aldamoqchi bo'ldi-ku kompaniyani. Mahinatsiya qilmoqchi bo'ldi. U shaxsiy kabinet blokka tushadi va u ishlamaydi. Chunki bitta odam bir marta ro'yxatdan o'tishi mumkin. Va bu verifikatsiyada bilinadi. A verifikatsiya qilmasa esa, verifikatsiya qilmasa pul tushmaydi. Tushundingiz-a? Verifikatsiya juda muhim bo'lgan ma'lumot. U shaxsingizni tasdiqlovchi protsedura, jarayon, tushundingiz-a? Mayli, unisi ham qo'ying. Shaxsiy kabinetingizni endi strelkani bosib qidirib yurmaysiz.
Shunchaki uni kattalashtirasiz. Uni tagidagi komandaga chiqib keladi. Uni kattalashtirasiz, uni komandaga chiqib keladi. U yerda knopkalar biroz ko'proq. Nega bilasizmi? Deylik bitta odamni ko'rib qoldingiz, hamkoringizni ko'rib turibsiz. Shuni uning ustiga borasiz, chatni rasmi chiqadi. Bosganingizda shaxsiy kabinetingizning ichidagi chat ochiladi. Bu Telegramni o'zginasiz. Bu xuddi Telegram, faqat u Telegram emas. U bizni BVRONni muloqot qiladigan chati. Xuddi Telegram kabi ishlaydi. Audio, video ishlaydi, zvonoklar lichli kabinetning ichida. U ham mayli. Guruhlar bo'ladi. Mana biz Telegramda guruhlarimiz bor-a. Bu guruhlar, barcha Telegramdagi guruhlar bizni veb-saytimizga ko'chadi. Bizga endi har xil spamlar kela olmaydi. Begonalar guruhimizga kira olmaydi. Bu yerda faqat BVRON hamkorlari bo'ladi. Bu hali hammasi emas. U yerda yana bir knopka bor. Konferensiya uyushtirish. Bosasiz. U yerda o'zingizni o'zimizni xuddi Zoom, faqat u bizni Zoomimiz u. Sizdan so'raydi, necha kishilik sizga kabinet kerak deydi. 10 kishilik, 20, 50, 100, 1000, 5000 kishilik tanlaysiz, konferensiya uyushtirasiz. Komandangiz bilan. I sizdan so'raydi, konferensiyaning silkasini kimga yuborasiz? Siz ko'rsatasiz, mana bu guruhlarga yubor deb, guruhlarni berasiz, o'sha guruhlarga yuboradi. Agarda siz konferensiyangiz ayrim insonlarga bo'lsa, kichkina kalishda misol leadership o'tkazmoqchisiz, deylik unda 20 kishi qatnashadi. 20 kishini tanlaysiz, avtomatik silkani o'zi ketadi ularga. Va ularga Telegramda xabar kelganda ting xabar keladi-ku. Xabar keladi telefoniga. Va u ko'radi-da, ochadi, konferensiya boshlanganini, boshlanayotganini ko'radi. Platforma ichimizda. U ham mayli. Biz pulimizni ko'rish uchun, yechish uchun nima qilardik? Indiga registratsiya o'tardik. Mana hozir yangi Beverly Bank, to'g'rimi? Bu yerda butun platejli sistema ichida bo'ladi lichli kabinetingizni. Boshqa sizga kerak emas kabinet. O'sha ro'yxatdan o'tganingizda, verifikatsiya o'tganingizda u ochiladi uje. Avtomatik tarzda. Va bu sizni hisobingiz bankda hisob raqamda ro'yxatda o'tib sizga maxsus karta berishadi. Faqat shu kartani olish uchun bankka borishingizga to'g'ri keladi va anketa to'ldirib qo'l qo'yishingizga to'g'ri keladi. Bitta shu uchun borasiz faqat. Va bu kartangizga bu multivalyutniy karta. Bu Humo, UzCard, Visa'ni birlashgan varianti bu. Bu yerda. Bu yerda kartangizda sizni ism familiyangiz turadi va BVRON logotipi turadi, tilla rang logotipi va bankni nomi turadi. Unga tushgan pulni xohlang svetga pul to'lang. Xohlang nimadir sotib oling, magazinda ishlating uni, elektron telefoningiz orqali. Xohlang o'zidan yechib bankomatdan yeching, xohlang bir-biringizga jo'nating. Xohlang dollarda yeching, xohlang so'mda yeching. Xohlagan bankingizda, chunki bu O'zbekistonning banki. Chet elga borsangiz esa, misol deylik, Rossiyaga bordingiz. U yerda ham rublda ham dollarda ishlata olasiz. Misol uchun. Misol uchun Angliyaga bordingiz. U yerda demak funt sterlingda ham dollarda ishlata olasiz. Yecha olasiz. Butun dunyoda ishlaydigan karta bu. Kim PayMe'dan foydalangan, PayMe. Yoki deylik Click. Xuddi shunaqa prilojeniya. Gazingizga to'lang, svetingizga, nalogga to'lang. Nima to'lamoqchisiz? Kafega pul to'lang, ovqatlanishiga to'lang, zakaz qiling. Hammasi shuning ichida bo'ladi. Tushunyapsizmi? Demak, xulosa qilamiz. Browser, Telegram, Zoom, Indiga, Beverly Bank hammasi bittasining ichida. Tushundingiz-a? Men sizga hozir 3ta bosqichda yuz beradigan narsani aytdim. Birinchi bosqich bu veb-saytimiz ishga tushib, o'sha avatarkalarda ko'rinib, men aytgandek ko'rinishga ega bo'lib, pul qabul qiladigan va pul yechiladigan etapi bu, birinchi etap. Ikkinchi etapi pul chiqarish etapi, pul chiqaradigan. Bu bizga fevralning oxiri, martga tayyorlab berishadi. Uni martlarda ko'rasiz. Uchinchi etap men aytgan Telegram, Zoom hammasi ishga tushgan etapi. Bizga hozir aytishlarimiz birinchi, ikkinchi, uchinchi etapni qilib beradi. Birinchi etap tayyor bo'lganda men e'lon qilaman. Do'stlar, birinchi etap tayyor bo'ldi. Hamma registratsiyadan o'tsin deb. Ungacha qanday registratsiyadan o'tamiz? Ungacha
Men sizlarga bugun ulgurishmadi. Bugun men ulashmoqchi edim sizga. Nicho, menga ertaga berishi taqdim qilishadi. Men sizga buni guruhlar orqali yuboraman silkasini. Har biringiz ro'yxatdan o'tib, vaqtinchalik nomeringizga ega bo'lasiz va bazangizga ega bo'lasiz. Daraxt chizilmaydi hozircha, fevral oyigacha. Daraxt chizilmaydi, ammo daraxtni siz o'zingiz kontraktingizda bilib olasiz. Kim kimga sponsor, kim kimga hamkor, u ma'lum bo'ladi. Kim kimdan komandasida ekanligi va daraxtingizni o'zingiz qo'lingizda paket chizib turasiz fevralgacha. Biz ertadan keyin yakshanba kuni Beveronni birinchi leadershipini o'tkazamiz. Biz hozir leadershipni yig'yapmiz. Leadershipga biz oltin va undan yuqori kvalifikatsiyadagi hamkorlarni jalb qilyapmiz. Negaki ularda tajriba bor. Ularga biz nima deydi, vazifa bera olamiz. Ular ko'p narsani qilishni bilishadi. Shuning uchun aynan oltin va undan yuqorini yig'yapmiz. Oltin va undan yuqori bilan biz leadership tashkil qilib, ular bilan biz sizga barcha keyingi ishlarni qilishda yordam beramiz. Ana shu leadershipda biz iyerarxiyamizni yangi variantini chizilganini e'lon qilamiz. Ammo bu lichli kabinetda hali chizilmaydi. Buni faqat biz e'lon qilamiz. Kim kimdan kelganligi ma'lum bo'ladi o'shanda. Ungachachi, ungacha xolodna registratsiya. Xolodna registratsiya shunchaki ro'yxatda o'tkazasiz, kim kimni sponsori, pasport ma'lumotlari, telefon, elektron pochta hammasini kiritilib, elektron ravishda telefoningiz orqali yoki kompyuter orqali registratsiyadan o'tib turasiz. Tushundingiz, ha? Ungacha. Ana endi bu ham o'tdi. Fevral keldi, xudo xolasa. Fevralda saytimiz birinchi bosqich tayyor bo'lganda men e'lon qilaman. Hamma veb-saytga kirib, demak, ro'yxatdan o'tgansiz-ku. Ro'yxatdan o'tganingiz bo'yicha o'sha ma'lumot tayyor turibdi u ma'lumot sizda. Endi sizga ularni chaqirib o'tirish kerak yo'q, chunki regressiya qilib bo'lgansiz. O'sha bazani ochasiz-da, shunga qarab har bitta hamkor o'zini shaxsiyasini registratsiya qiladi. Ya'ni men o'zimni shaxsiyimni qilaman. Meni shaxsiyim o'zinikini registratsiya qiladi va hokazo ketdi. Va bu bir necha kun ichida hammaga lichli kabinet ochiladi degan. Tushundingiz-a? Balki bir kunda. Agar faol bo'lsangiz, buni bir kunda tugatamiz. Lekin o'ylaymanki 3 kunda to'liq tugatib olamiz. Tushundingiz-a? Registratsiyalar juda sodda, juda oddiy. Hammasi tushunarli va eng yoqimlisi yo'lda o'zbek tilida ham bo'ladi. Tushunmaydigan narsangiz bo'lmaydi. Sayt siz bilan gaplashadi. Agar parolingizni noto'g'ri tersangiz, parolingizni noto'g'ri terdingiz deb gapiradi. Shunchaki jim turmaydi. Agar aktiv hamkorni to'lamoqchi bo'lsangiz, pulingiz yech olmaydi. U aytadi, bu hamkor aktiv. Bunga to'lov o'tkaza olmaysiz deb gapiradi. Agar mobodo yo'q funksiyani bajarsangiz, jim turmaydi. U aytadi, siz noto'g'ri menga mana murojaat qildingiz. Bunday funksiya men taniyman dedi. Ya'ni lichli kabinet siz bilan gaplashadi, tushunyapsizmi? U jim turmaydi-da. A siz boshingiz qarang, nima bo'lyapti? Bir hamkorimiz telefon qilyapti. Xarid o'tkaza olmayapman, oyning oxirgi kuni yig'ish qilyapti. U yerda haligi platinami, oltinmi kuyyapti u yerda. Shuni qo'ymasa hozir kuyadi. Ya u oltinmi deb yo'da izumrud kuyadi. Ne risk qilyapti? Ha nima bo'lyapti desam, sayt pul qabul qilmayapti deydi. Kimdan so'radim? Ma'lumotlarni qanday kiritayapsiz? Hammasini kiritayapman. Qaysi shriftda kiritayapsiz? Alifboda, Kirill yoki Lotin? O'ylab, eslab turdi-da, esla olmadi bir vaqt. Lotin dedi. Kuldim. Lotinda tersangiz qabul qilmaydi. Xuddi ishlamayotganda o'zini tutadi. Kirillda tering qabul qiladi dedim. Kirillda qilib, xudoga shukr dedi keyin. Bu ham bitta diskomfortda. U aytmayapti-ku, menga Kirillda terma, lotinda terma, menga Kirillda ter demaydi-da. Bu yerda sizga gapiradi. Siz ma'lumotlarni shunday alifboda teryapsiz. Iltimos mana bu alifboda tering deydi. Bu yerda hammasi lotin alifbosida bo'ladi. Chunki bu xalqaro loyiha. Biz O'zbekistondagi pasportlarimiz bizda lotin tilida. Chet elda ham xuddi shunday. Shuning uchun lotin alifbosida bo'ladi. Bu pasportdagidek bir xil bo'lishi uchun. Meni ismim Shohjahon. Yaqin men Shohjahon deb yozganman, lekin lotin alifbosida Shok Jakxon deb yozilgan. Endi nima bo'ladi kelajakda? Tushundingiz-a? Ana shunaqa narsalar bo'lmasligi uchun. Tushundingiz-a?
Ya'ni hammasi zamonaviy demoqchiman-da. Bugungi kunni talabiga javob beradigan veb-sayt. Shaxsiy kabinet. Va eng qizig'i, eng zo'ri u qotib qolmaydi. Qaysi ma'nodaki qo'ydingiz? Oyda oxirgi kuni boshini ushlagan. Kvalifikatsiyam yonmayapti. Nima bo'ldi? Unaqa narsalarni bunda xudo xolasa ko'rmaysiz. Chunki bu veb-sayt uchun butun dunyoni odamlarni yozdirgan taqdirda ham u bemalol ishlaydi. U bugungi kunda veb-sayti u 21-yildagi, 2008-yildagi emas. Tushundingiz-a? Ana endi eng qiziqarli, eng sizni sevadigan, sizga yoqadigan ma'lumot. Daraxt bitta. Lichli kabinet bitta. Loyiha ham bitta. Ya'ni bu o'zgarmaydi. Demak, kimdir registratsiyadan o'tdimi, butun umr shunda qoladi, fol tamom. Unda boshqa loyiha, yana unda narsalar yo'q. Parallel loyiha yo'q. Bitta lichli kabinetni parallel loginni biladi, ikkinchisini esdan chiqarib qo'yadi. Bitta lichli kabinetga kiradi, narigi lichli kabinetda parallel login teradi. Nima ochilmayapti deb nervis chiqib o'tiradi keyin. Ana shu uchun bu yerda bitta kabinet bo'ladi, bitta parol login bo'ladi, tushundingiz-a? Va bitta daraxt bo'ladi. Daraxt bitta bo'ladi va bitta juda ko'karadi u. Tushundingiz-a? Ana shuning uchun ham bu one. Whoever one, birinchi bilan bo'l yoki birinchi bo'l mazmuni. Bu ham hali hammasi emas. Aynan mana shu lichli kabinetga ega bo'lishingiz uchun aynan mana shu shaxsiy kabinetga ega bo'lishingiz uchun hammamizda biznesga kirish uchun bir nechta imkoniyat bor. Ya'ni paketlar mavjud. Hozir men ekranda demonstratsiya qilaman. Men chizayotgan narsalarni ko'rasiz. Mana mening ekranim. Men chizishni boshladim. Bir nechta kirish. Paketlarning nomini birinchi aytib o'tay. Birinchisi ekonom. Bu ekonom paket. Bu 75'lik paket. Men hozir dollarda aytayapman, lekin barcha to'lovlar so'mda bo'ladi. So'mda UzCard, Humo kartasi orqali bo'ladi. Naqd to'lamaysiz. Ya'ni naqd to'laysiz, endi qo'limda naqd bor, nima qilaman? Naqdni borib bankka topshirasiz. Kartangizga tushirasiz yoki kimgadir bersangiz, u kartasini sizga o'tkazib beradi. Ozgina sizga diskomfort bo'ladi, lekin hammasi yaxshi bo'ladi, moslashib olasiz, xudo xolasa. Bu aslida juda komfortli. Qo'lingizda pul ham ko'tarib yurmaysizda. Xo'p. Ikkinchi paket bu biznes paket. Yana aytaman, nomni balki o'zgartiramiz. Agar sizga yoqsa qoldiramiz. $350 turadi. Yana aytaman, so'mda to'lanadi. Har oy, demak, dollarni so'mga bo'lgan qiymatini bir marta belgilab olamiz oyni boshida. Va u oyning oxirigacha shu so'mda to'lanadi. Keyingi oy o'zgarishi mumkin. Shuning uchun gapirayotganda dollarda gapirasiz, to'layotganingizda o'sha kundagi kurs bilan so'mda to'laysiz deysiz. Tushundingiz-a? Keyingi paket bu profi biznes. Profi biznes. Bu Torius. Hozir tushuntirib beraman, farqi nimada? Va oxirgi paket bu семейный deydi, unaqasiga, ruschasiga, o'zbekchasiga oilaviy. Keling, bu 800. Keling, eng kichkinasidan tushuntiray. Eng oddiysidan. Hammasi yaxshi ko'rinyapti. Ekonom. Bu sizga bir oylik mahsulot beradi. Aktivni koralloviy kalsiy. Bu siz va sizning o'ng tomoningiz Ali, chap tomoningiz Vali. Siz bilgan sistema, siz bilgan o'sha shaklda ketadi. Ammo bu bir oylik sizga aktiv holatni beradi. Tushundingiz-a? Bir oy siz aktivsiz. Bu birinchi paket. Bo'ldi. Boshqa tushuntiradigan narsasi yo'q. Kvalifikatsiyalar hammasi o'sha. Demak, tushundingiz-a? $7 bonus o'sha kvalifikatsiya, demak, maksimum daromad $15,000 gacha chiqadi.
demek kvalifikatsiyalar eng oxirgisi vitse prezident va hokazo. O'sha. Bir oyda bir oylik mahsulot. U har oy aktiv qilishga to'g'ri keladi. Har oy. Tushundingizmi? Da, har oy bir oylik mahsulot oladi. Endi 350liklik nima? 350liklik xuddi shu, mana bu siz. Xuddi shu. Mana o'ng tomoningiz va chap tomoningiz bo'ladi. Xuddi o'sha Ali dedikmi? Vali dedikmi? Ili Hasan bilan Husanmi farqi yo'q. Faqat bu yerda birinchisidan farqi shundaki, bu yerda sizni mahsulotingiz 6 oylik aktiv beradi va mahsulotingiz 6 oylik bo'ladi. Bu biz bilgan yo'q magic bo'lishi mumkin, yo'q Amega bo'lish, qanaqa mahsulot kerak sizga? Xohlang magic oling. Xohlang Amega oling. Xohlang for beauty, xohlang top force oling. Ya'ni tanlash huquqiga egasiz. Tushundingizmi? Biznesi tushundingiz, ha? Bo'ldi, boshqa narsasi yo'q. O'sha kvalifikatsiya, o'sha bonuslar. Bo'ldi, ketdi. Eng qizig'i profidan boshlanadi. Profi. Profini biznesdan farqi atiga $50 ekan, ha? Ammo bu profiga kirish uchun bir marta $400 to'lanadi. Keyingi qayta xaridlar 350 yoki 75 dan bo'lishi mumkin. Qayta xaridlar. Ammo birinchi marta kiritganda bir marta $400 to'laydi. Nimaga? Chunki o'ziga u professionalni lichni kabinet yoqtirayotgani uchun. Unda qo'shimcha xizmati bor. Shaxsiy kabinetini. Shuning uchun ham u $50 qimmat. Birinchi to'lov muhim. Tushuntirib beraman. Farqi nimada ekan? Farqi profi biznesni. Eng qiziq joyga keldik, qarang. Bu siz. Mana bu ham siz. Bu ham siz. Bu birinchi joyiz, bu ikkinchi joyiz, bu uchinchi joyiz. To'lov qilgan paytingizda, to'lov qilgan paytingizda, mana $400 to'ladingiz-a, siz aslida $350lik maqsad oldingiz. Mana bu joyingiz aktiv bo'ladi. Sariq bilan belgilab qo'ydim. Aktiv bo'ladi. Qolgan ikkita joyingiz paka aktiv bo'lmay turadi. Agar uni ham aktiv qilaman desangiz, qolgan ikkinchi, uchinchi joyingiz uchun yana maqsad sotib olishingiz. Xohlang 75 dan oling, xohlang 350 dan oling. Bo'lishi mumkin. Endi e'tibor bering. Mana bu siz, bir siz, ikki siz uchun nima degani? Uchalasi ham sizni ismingiz sharafingizga olingan biznes joylar. Maqsad nima? Hozir maqsad tushuntirib beraman. Bu yerda siz daromadingizni 3 baravar qilib olishingiz mumkin. Ya'ni siz 2 odamni emas, 4 kishini taklif qilishingiz mumkin. Deylik, mana Alini taklif qildingiz. Valini taklif qildingiz. Mana sazingiz o'lmasin. Hasanni taklif qildingiz. Husanni taklif qildingiz. Tushundingiz-a? Xohlang 4 tadan boshlang. Bizda esizdami, BVLchilarning strategiyasi bor edi. 4lik. Ana shu 4likni shu ishlatsangiz bo'ladi. Rosa zo'r effektivni ishlaydi. Hamma 4 tadan taklif qilib, o'ziga 3 tadan joy olib ketadi. Bu zo'r ishlaydi. Buni zo'r tomoni 2-chi va 3-chi joyingizga pul chiqadi-ku. Xohlang 75 bilan, xohlang 350 bilan aktiv qilasizda, bonusini undan ham olasiz. Demak, 3ta joydan pul olasiz $7dan. Tushundingiz-a? Agarda yo'q, men sekinroq ishlayman, 2ta boshlanishiga menga yetadi desangiz, unda mayli, Hasan bilan Husanni taklif qilmay turasiz yoki Hasan bilan Husanni mana bu Ali bilan Valini komandasiga qo'yib rivojlantirasiz. Ertaga komandangiz o'sib ketgandan keyin ikkinchi, uchinchi joyingizni ikkinchi qanotini rivojlantirasizda, keyin uni aktiv qilib, keyin pulingizni olaverasiz. Xohlang sirasi 4ta bilan boshlang. 3ta joyingizni pulga chiqarib, xohlang bitta joyingizni pulga chiqarib boshlang. Ammo sizda 3ta joyiga pul chiqish imkoniyati boshidan turadi. Bu hali hammasi emas. Eng zo'r joyi mana endi aytaman. Как только kam tomoningizda 2000 ta, ya'ni bu izmrud degani. Izmrud kvalifikatsiyasiga chiqqaningizda sizga mana bu ikkinchi joyingizni tagidan va uchinchi joyingizni tagidan, ya'ni nima demoqchiman bu bilan? Aslida mamdek-ku holat, qarang. Mana bu yerda komanda bor, ha? Ha, deylik bu valim edi.
Vali taklif qilgan va ketgan, rivojlanib ketgan. Mana bu yerda Alimidi. Alini komandasi bor, ketgan, to'g'rimi? Bu ikkinchi joyizni bitta qo'li, to'g'rimi? Ali. Vali uchinchi joyizni bitta qo'li, to'g'rimi? Endi qarang. Kaktoki izmrut bo'lganingizda kompaniya sizga 4-chi joyingizni beradi. Bu siz 4. Avtomatikki Ali bilan Vali bizim misolimizdagi Ali bilan Vali bitta pog'ona pastga tushadi-da. Tepasidan 4-chi, 5-chi joyingiz paydo bo'lib qoladi. Mana bu 5-chi joyingiz. Bu ham siz 5. Endi bu nima degani? Bu degani 4-chi va 5-chi joyingizda yana bitta qo'li bor. Tayyor, u yerda 1000 tadan oshiq, kamida 1000 ta. 2-chi joyini rivojlantirsangiz, 4-chi joyingizga ham pul chiqadi, 5-chi joyingizni ham 2-chi qavatini rivojlantirsangiz, unga ham pul chiqadi. Kelajakda siz 5 ta o'zingizni nomingizga rasmiylashtirilgan 5 ta shaxsiy joyingizga ega bo'lasiz. Va mana shu 5 ta shaxsiy joyingiz maksimal daromadga chiqadigan bo'lsangiz, ya'ni yaxshi ishlab, izumrudga chiqqaningizdan keyin bu bo'ladi. Demak, 5 ni ko'paytiring 15 mingga. Bu bo'ladi 75 ming. Oyiga. Tushundingiz-a? Savol tug'iladi. Shohjahon Azizovich, bu nimaga kerak? Mana bu narsa. Esingizda bo'lsa, biz ko'proq pul ishlashni xohladik, to'g'rimi? Shuning uchun ham beauty bizda ochildi. Beautyda boshdan kechirganlar bormi? Bor. İkkita kabinetimiz bo'lar, to'g'rimi? Mana shu beauty loyihasi biroz bizni urushtirib qo'ydimi? Ha. Buni guvohi bo'ldik-a. Ayniqsa Legion ochilganda eng rasvosi shunda yuz berdi. Aslida meni sabr kosam shu loyihaga kelganda to'ldi. Men 10 dekabr kuni men aytdim, yo'q, bunaqa bo'lishi mumkin emas. Men shuncha uxlamay azoblanib, komandam bilan, oilam bilan, oilamdan uzoqda bolalarimni ko'rmay, ota-onamni ko'rmay qiynalib, o'z vaqtini o'qotlanmay, rejimni yo'qotib, ertalab soat 3-4 gacha leadershiplar qilib, shuncha ishlab komanda quraman-ku. Va bu komanda sarson bo'lib, xarob bo'lib, parokanda bo'ladi. Men bunga hazm qila olmadim. Men aytdim, yo'q, men bir marta buni boshimdan kechirganman 2017-yil. Va buni asorati 2019-yil oxirigacha davom etdi. 2 yil komandam bilan munosabat tiklashim qiyin bo'ldi. Ular meni baribir yomon ko'raverdi. Buyutidan keyin nazarda tutyapman. Xuddi shu hududda kichkinaroq edi komandam. No, legion kelganda bu katta komanda edi, ana shuning uchun men juda qiynaldim. Va meni vijdon azobi shuncha, qarayapman meni bolalarim, tasavvur qiling, ota-onalar buni yaxshi tushunadi. Qizingiz bilan o'g'lingiz bir-birini go'shini yeyapti. Qanaqa holatda bo'lasiz? Qanaqa holatda bo'lasiz? Yoki er-xotin bir-birini go'shini yeyapti. O'g'lingiz xotini bilan qirpichoq, yoki qizingiz eri bilan qirpichoq. Qanaqa holatga tushasiz? Bu strashni emasmi bu? Va men o'zimga aytdim, biz 14 dollar olayotgandik, endi mayli 21 dollar olar ekanmiz, xarosho. Nima evaziga? Shuni evazigami? Yo'q, unda bu harom. Ikkita insonning o'rtasiga sovuqchilik tushadigan narsa bu halol bo'lmaydi. Bu aniq o'zi. Tushunyapsizmi? A biz o'zimizni oqlab yotibmiz, bu aslida halol, halol, halol deb tushuntiryapmiz. Tarmoqli biznesni qanchalik halolligini, uni mehnati og'irligini, bu yerda ishlamasa pul yo'qligini, bu afterski gonorar ekanligini tushuntiryapmiz. Abiyada bizni qilayotgan amalimiz bizni halol qilmayotganimizni ko'rsatyapti. Tushunyapsizmi? Bu halollik bo'lmaydi. Qo'shnini urushtirdimi? Ishlab turgan tinchgina sponsor bilan hamkorni urushtirdimi? Er-xotinni hattoki qashmar. Ajrashib ketishigacha. Bu ham mayli. Ovsinlar. Urushyapti, oqibati aka-uka urush. Yuz ko'rmas bo'lyapti. Strashno emasmi? Ayanchli emasmi? Nimani deb? Aslida pul bor, pul ikkalasi ham ishlab yuribdi. Meni tushunyapsizmi? Shunchaki bu ko'paytirish evaziga. Buni sun'iy qilinyapti. O'zi biz shundoq ham atrofimizdagi yaqinlarimizni, do'stlarimizni kamchiligini yashirishga qiynalamiz. Nodonlik qilamiz, gapiraveramiz kamchiligini. Aslida o'rtoqlar, biz kamchiligimizni yashirishga buyurilganmiz, xabaringiz bormi?
Ya'ni odamni kamchilik tomonini yashirib, yaxshi tomonini ko'paytirib munosabat qurishimiz kerak. A bu yerda sun'iy ravishda bu narsalar yuz beryapti. Tushunyapsizmi? Ana shu narsa bo'lmasligi uchun ham, lekin daromad ko'p bo'lishi uchun ham, do'stlar, mana bu yerda sizda 5 ta joyingiz bo'lishi mumkin. Va har biridan 15 mingdan oyiga olasiz. Tushundingizmi? Ammo kvalifikatsiya bitta joyingizga beriladi. Birinchi joyingizga beriladi. Tushundingizmi? Da. Endi kvalifikatsiya boyagidek bo'lmasin-da yana. Birinchi joyini oltini, ikkinchi joyini kumushi, uchinchi joyini bronzasi bo'lmaydi-ku. To'g'rimi? Ya'ni mana bu birinchi joyingiz bor-ku, mana bu birinchi joyingiz, siz bir. Ana shunga kvalifikatsiya chiqadi. Qolgan pastdagi 2-3 joyingizni aktiv qilsangiz, u ham sizga bonus beradi. U pul ham chiqaradi sizga. U sizga kichik bonusni ko'paytirib beradi sizga. O'zi 2-3 loyihani chiqishida maqsad shu edi-ku o'zi. To'g'rimi? Ana endi. Buni zo'r tomoni nimada bilasizmi? Kvalifikatsiya o'sha-o'sha-ku. Xohlang 75 bilan xarid qildirib komanda quring. Xohlang 350, xohlang 400 bilan. Как только kam tomoningizda 50 ta aktiv bo'lganida sayohatni qo'lga kiritasiz. Kvalifikatsiyalar davom etadi. Ya'ni kim kumush bo'lgan bo'lsa, hozir ayni paytda kumush komanda lideri bo'lib davom etadi, ammo sayohatni oladi yana boshqatdan. Agar oltin bo'lsa, ham sayohatni oladi, ham oltinni oladi, lekin statusi turadi. Oltin bo'ldi-da u. U oltingacha kumushini oladi, pulini ham oladi, dedi, sayohatini oladi, oltinni pulini oladi-da, mashinasini oladi-da. Platina bo'lganda keyin statusi o'zgaradi. Ya'ni biz taqib yurgan znachoklardan biz yechayotganimiz yo'q. U znachok, bizni bu kechagi znachokimiz. Ertangi znachokimiz sal boshqacharoq bo'ladi va u yangi kvalifikatsiya bilan bo'ladi. Tushundingiz-a? Shuning uchun kim sizdan so'rasa, siz kimsiz desa, men Beverly'ni yangi ko'rinishdagi loyihadaman. Ya'ni davomidaman. Ya'ni Beverly'ni zamonaviy davomidaman deb aytishingiz mumkin. Tushundingiz-a? Ana endi buni bitta fishkasini sizga aytay, tushunishingiz uchun. Mana legionda nima deyilayotgandi? Legionda kam tomoningizda 100 ta bo'lganda centurion bo'lasiz, a? Centurion bo'lganingizdan keyin 5 oy ishlaysiz va siz sayohat olasiz deydi. Shundaymi? $5000 va sayohat, to'g'rimi? Bu yerda siz kam tomoningizda 100 ta emas, 50 ta bo'ldi, 75 dan sayohat oldingiz. Shunaqsin. 5 oy emas, 2 oy ushlab turasiz. Yengilmi? Yengil. Ana endi. Xo'p, 400 ni tushunib oldik-a? Endi 800 lik, ya'ni semeynini tushuntiray. Semeyni xuddi 400 o'zginasiz. Xuddi o'zi. Ammo farq qiladigan tomoni ikkitagina xolos, 400 dan. Birinchi farqi 12 oyga aktiv bo'lishingiz. Ya'ni deganiki, siz bir yilda bir marta xarid qilasiz va sizga ikkita paket beradi. Misol, ikkita Magic yoki deylik Magic Omega yoki deylik Magic for Beauty yoki Magic Top Force yoki ikkita Omega. Xohlaganingizdek komplektingizdan ikkita olasiz. Va er-xotin iste'mol qilasizlar. Oilaviyda chunki bu. Semeynini mazmuni nimada? Bunda turmush o'rtoqlargina olishi mumkin. Ona bola ololmaydi buni. Opa singillar ololmaydi. Tushundingiz-a? Nimaga opa singil ona bola ololmaydi? Chunki bolani ertaga xotini bo'ladi yoki eri bo'ladi. O'ziniki bo'lish kerak. Shuning uchun buni faqat er-xotin olishi mumkin. Nimaga degan savol tug'iladi. Ikkinchi plusi, demak, oilaviy ekan, a? Ocha olmaydi. Turmush qurganda o'ta oladi. Da, deylik bo'ydoq yigit ishlab yuruvdi, 400 lik olgan yoki deylik 75 lik olgan yoki 350 lik olgan, uylandi. Oilaviy semeyni qilmoqchi.
800 to'laydi. Sibeniga o'tib oladi, xotini ma'lumotini kiritadi. Ammo bir narsani aytib qo'yishim kerak. O'rtoqlar, bir narsani aytib qo'yishim kerak. Buni bilishingiz kerak, diqqatli bo'ling. Ammo 75 dan 350 dan 400 dan 800 ga o'tish mumkin. Ya'ni o'sha holatingizda o'tasiz. Ya'niki, agarda siz 400 ga kirgan bo'lsangiz, 3 ta joylik bo'lsa, o'sha oilaviy joyingiz ertaga 3 ta, keyin 5 talik bo'ladi. Agar siz 350 ga kirgan bo'lsangiz, 802 o'tdingiz-ku semeyniga. U 3 talik bo'lmaydi. U bittaligicha qoladi, chunki boshda siz yoqtirmagansiz profi funksiyasini. Birinchi to'lov qilib kirganingizda, ya'ni xarid qilgan paytingizda to'g'riroq bo'ladi birinchi xaridingiz. Birinchi xaridingizda tanlagan paketingiz oxirgacha qoladi. To'g'ri, ekonomdan, biznesdan o'ta olasiz oilaviyga, ammo funksiyasi o'sha bo'yicha qoladi. Bu o'ziga boshqa, u boshqa. Men sizni joyingiz haqida gapiryapman. U boshqa joy, demak, u boshqa joyda boshqacha aktivatsiya qilishi mumkin. U profi olishi mumkin, oilaviy olishi mumkin. Men sizni joyingiz haqida gapiryapman. Har bitta joy o'zini tarixiga ega, ya'ni o'zini funksiyasiga ega. Xo'rasho, qarang. Semeyni, ya'ni oilaviy bilan profini funksiyasi bir xil. Ammo biznesni oddiy biznesdan ekonomdan oilaviyga o'tganingizda joyingiz bittalik bo'ladi. 400 dan 800 ga o'tsangiz, o'sha qoladi joyingiz. Tushundingiz? Lekin 350 dan 75 dan 800 ga o'tsangiz, joyingiz 3 talik bo'lmaydi. Mana nima demoqchiman. 3 talik ham bo'lmaydi, keyin yana 4-5 ham. 4-5 ham qo'shilmaydi. Ya'ni bu 4-5 qo'shilishi, 3 talik bo'lishi bu alohida funksiya. Ya'ni siz biznesni professional qilmoqchisiz. Tushundingiz? Biznesni professional qilib ishlamoqchisiz. Shuning uchun sizga bu narsa berilyapti. Ana endi qiziqmadingiz? Nega oilaviy paket yoqtiryapmiz biz? Sababi men butun ishimiz jarayonida davomida men shu narsani guvohi bo'ldim. Biz ochilish marosimi qildik xalqlar do'stligida. O'rtada qizil daroshka ketyapti. Bu yerda bitta lider ketyapti. Ismini aytib o'tirmayman. Lider ketyapti, qizil daroshkada bir o'zi. Lekin qizil daroshkaning tashqarisida eri qarsak chalib turibdi. Qanday bu yomon narsa? Men buni majbur edim qilishga, chunki bu kompaniyaning qonuni edi. Ana endi unday bo'lmaydi. Semeyni qilishdan maqsad aynan shu, promotionda er-xotin birga yursin. Kim ishlashdan qat'iy nazar? Balki eri boshqa ish bilan shug'ullanar. Yoki xotini boshqa ish bilan shug'ullanar. Lekin promotion er-xotinga birga beriladi. Ertaga oltin, platina beriladi-ku. Znacho kumush beriladi-ku. Er-xotin birga chiqadi sahnaga chiroyli kiyinib va birga znachok oladi. Ikkita znachok oladi. Erida ham bo'ladi, xotinida ham bo'ladi. Priznaniya ikkalasiga birga bo'ladi. Birga qilinadi priznaniya. Ammo bonus bitta beriladi. Endi oila-ku, eri ham borish kerak. Ammo eri borayotganda butun xarajatni yarmini to'lab birga boradi. Lekin eriga do'st beriladi. U ishlayaptimi, ishlamayaptimi, birga boradi. Yarim puliga. Tushundingiz-a? Maqsad oilaga birga promotion berish. Ajratmaslik uni. Chunki men shunday voqealarni guvohi bo'ldim, Antalyaga borib keldi. 2-3 oy eri bilan gaplashmadi. Bu nimasi bu? Bunaqa bo'lishi kerak emas. Tatimadi. Konechno tatimaydi-da. Men buni bilaman, men buni eshitib yuribman, men buni his qilib yuribman. Shuni oqibatda sovuqchilik tushdi. Endi xotinni ham tushunsa bo'ladi, mehnati borish kerak. Ishi uchun majbur, promotion, motivatsiya kerak. Erni ham tushunasiz-da. No, oson yo'li bor buni. Semeyni paket. Zo'rmi? Bo'ydoqlar ham, ayol bo'ydoqlar ham, erkak bo'ydoqlar ham profi biznesdan boshlang. Nega bilasizmi? Ertaga polibomi semeniga o'tasiz. O'shanda aytasiz eringizga, mana bu joy sizga, yoki xotiningizga, mana bu joy senga. Ishlasang pulni olasan. Shu, senga shu joyni pulni beraman.
O'sha kam tomonini rivojlantirib men qilib qo'yganman ko'p tomonini. Kam tomonini qil, pul seniki. Ha? Shuba palto olmoqchimiding? Shu, pulni chiqar. İşte 50%'ını kıp koygansız da, yarımını kıp koygansız işte. Deylik, ayol keldi işle yaptı. Er başını işte yürüptü. Rasa erini takip kıldı, eri dedi. Dekarçı biznesi bomeydi dedi. Karadı ayolu ucu sayakatka varıp kele yaptı erini. Karı yaptı ayol ucu başını götürdü. İkinci başını götürdü. Er öyle kaldı. Şu yakşı şekeni o da. İçide ölüp durdu. Bir kuni xotini ovqat ustida, men bilan ishlasangiz bo'lmaydimi dedi. Bo'pti, jonga tegib ketding, ishlayman dedi. Bo'lmasa o'lib turibdi. Ayta olmay yuribdi endi. Endi erda endi. Shunaqa bo'lyaptimi? Ayta olmay yuruvdi. Kundida. Ya mayli, kiy aytasiz, qarang, xo'jayin. Mana ikkinchi joyi. Bir tomoni platina. İkinci tamamını kancı adam taklif kılıp, hamkar kılıp, harit kıldırsız, oşancı bonus alasız. Şu tamam. 8000'e çıksa, 8000'e ki başına alasız o cizge. Mali bonustan. Ve hakaza. Zor mu? Zor. Hop, itibar verin. Demek, daraxtga kirish, yani şacara çizilişini, yani lichli kabinetini açılışını, to'rtta yo'li bor. Qanday ochib olsangiz, shunday davom etadi. Yana qaytaraman. Ekonomdan, biznesdan, profidan, biznesdan o'ta olasiz. Ammo qanday holatda kirgan bo'lsangiz, shunday davom etasiz bu yerda, oilaviy bo'lib. Tushundingizmi? Ammo yana bir zo'r tomoni buni. Yana qaytaraman. 2-chi, 3-chi, 4-chi, 5-chi joylaringizni xohlang kelajakda 350 lik bilan aktiv qiling. Xohlang ekonom bilan aktiv qiling. Misol, bu qanday bo'ladi? Misol. Mana bu ikkinchi joyingizga vaqt keldi, pul chiqishni boshladi. Ну, deylik pul paka, deylik 100 dollar bonusi. 75 ga aktiv qiling, 100 dollaringizni oling. Asosiy joyingizni ham 75 ga qilsangiz bo'ladi. Ya'ni qayta xaridlar xohlagan paketda qilinadi. Tushundingiz-a? Endi qayta xaridda birinchi paket rasi yordam beradi da. Ammo kirib olishda? Birinchi qadam zo'r da. Endi v prinsipi kirib olishni tushundingiz-a? Boshqa bu qiyinchilik joyi yo'q. Farqimiz mana shu narsada edi. Ya'ni biznesga kirishda farqimiz bor va saytimizni, lichli kabinetimizni funksionali ishlashda farqimiz bor. Xudo xolasa men reja qilyapman sistemamizga ham yangilik kiritish. Bu yangi yana ham rivojlanishga yordam beradigan demak omil kiritish rejam bor. Buni sistemani ishga yana qayta yo'lga tushganmi? Bilasiz, hozir sistemamiz to'xtagan, da? Birinchi moliyalashtirish to'xtatildi, keyin vabshe voqealar bo'lib ketdi, to'xtadi bilasiz. Yakshanba kun tadbirlarimiz ham bo'lmayapti, da? Onlayn tadbirlarimiz ham, offline uchrashuvlarimiz ham bo'lmayapti. Hozir hammasini sekin-sekinlik bilan yana iziga tushiramiz, joyiga tushiramiz. Va rasmiy ta'limotlarimizni ham boshlaymiz, xudo xolasa. Tushundingiz-a? Xuddi o'sha sistema yangilangani bilan davom etamiz. Ammo fevral oyigacha biz sizlar bilan xolodna registratsiyada ishlayotganimiz uchun, hali veb-saytimiz to'liq tayyor bo'lmaganligi uchun sizlar bilan o'zimiz individual tarzda ishlab turamiz. Xudo xolasa fevraldan boshlab polni sistemamizni tiklab, har yakshanba treninglarimiz, rasmiy ta'limotlarimizni tiklab ishlaymiz. Aktivnost qachon ishga tushadi? Aktivnost. Qachon ishga tushadi? Aktivnost ishga tushadi, do'stlar. Mart oyida. Ya'ni yanvarning 15 kuni, fevral to'liq va mart oyini to'liq mehnati, получается 2,5 oylik mehnatingiz sizni kutib turadi. Bu xuddiki bir oylik ish bo'ladi. Va aprelda birinchi bonusingiz tushadi. Tasavvur qilyapsizmi qanaqa bonus tushishini? Aprel oyida oltinlar, platinalar,
Rubinler uyg'onadi. Xudo xolasa. Ana endi eng zo'r xushxabarni aytaman. Oxiridagi xushxabar bu boshqa. Mana unga taalluqli xushxabarni aytaman. Beverlichilar uchun maxsus imkoniyat bu yerda tayyorlandi. Ya'ni Beverlichilar hozir mana shunaqa hamkorlar bor, voy bu yerda to'lab qo'ygandim-ku u yerda Magicga. Endi nima bo'ladi degan. G'am yemang. Hozir siz bepulga registratsiya bo'lib bepulga 400 likning 3ta joyini yoqtirib olasiz. Aktiv bo'lmaydi, lekin joiz bo'ladi. Tushundingizmi? Ya'ni hozir sizga 400 dollar pul kerak emas. Hozir sizga 400 kerak emas. Hozir sizga bu 400 lik joy shunday beriladi. Ro'yxatdan o'tasiz va sizda 3ta joy ochiladi. Va xohlang 4 kishini taklif qilib ishlang. Xohlang 2 kishini taklif qilib ishlang. No, men sizga maslahatim, 4 kishini taklif qilib ishlaganingiz yaxshi. Nega? 2,5 oyda 3 joyingizga ham pul chiqarib olasiz. Mart oyiga kelib yoki fevralda qayta xaridingizni xohlang 75 bilan qiling. Xohlang 350 bilan qiling. Pul chiqadi. Tushundingizmi? Zo'rmi? Hozir bu aksiya yanvar va fevral oyida kelayotgan Beverlichilar uchun. Shuning uchun hozir urib ishlashingiz kerak. Chunki shajara boshqatdan chizilyapti. Chunki men vaziyatga qarayapman. Ko'rib turibsiz, o'zingiz ham, hamma liderlar ham qolgani yo'q. Ularni tushunamiz, ularning qarorini hurmat qilgan holda muhokama qilmaymiz. Ular tanlov. Ular albatta keladi. No, ular kelganda sizni komandangizdan, ya'ni kim buni taklif qilsa, o'sha joydan tushib ishlayveradi. No, hozir boshida hozir kelganlar joylashadi. Ya'ni kim birinchi kelsa, joy olib ketadi. Tushundingizmi? Mana shu xabarni hozir siz barcha hamkorlarga yetkazishingiz kerak. Tushuntirishingiz kerak. Kelishdik? Va ularda shubha qolmaydigan qilib tushuntirishingiz kerak. Bilaman, ularda hozir ayrim savollar bor. Bu savollarga hozir men javob beraman. Atayin, men bu uchun tayyorlanib kelganman. Birinchi savol. Vetka qachon paydo bo'ladi? Qaytaraman, buni aytdim. Fevraldan boshlab. Ammo hozir u hal bo'ladi uje. Ertadan keyin birinchi leadershipda biz buni birgalikda kelishib liderlarni joylashtirib olamiz. Ana keyin liderlardan keyin komanda joylashadi. Tushundingiz-a? Ya'ni prioritet hozir biz beryapmiz platina, rubin, izumrud, oltinlarga. Qolgan ketganiga emas, qolgan. Va ularni joylashtirib bo'lib, keyin qolgan komandani keyingi kvalifikatsiya kumush, bronzani joylashtirib, keyin oddiy hamkorlar ketadi. Tushundingiz-a? Adolatdan bo'lsin. Ana endi ikkinchi savol. Mahsulot o'zi kimniki? Shesida bilan 50 yillik, 49 yillik aniqrog'i. Shartnoma tuzilgan edi. Mahsulot kimniki? Savolga javob beraman. Mahsulot Beverliniki. Ammo savol keyingisi tug'iladi. Mana bu papkaning ichidan hozir sizga ikkita hujjat ko'rsataman. Buni rasmini hozir sizga ko'rsataman. Bu yoqda ko'rasiz. Demak, bu Beverli kimniki? Mana bu hujjatni hech ko'rganmisiz? Yo'q. Ko'rmagansiz-a? Bu hujjat, birinchi tanishtiray hujjatni, dunyoni 167-ta davlatida kuchga ega bo'lgan hujjat. Bu avtorlik huquqi hujjati. Bu Respublika O'zbekistonda turib ro'yxatdan o'tkazilgan, Ispaniyada shunday markaz bor. Barcha kompaniyalarni avtorlik huquqi, misol Coca-Cola, Apple, Samsung ni ro'yxatdan o'tkazadigan, tushundingiz-a? Markaz. Mana bu markazni tasdiqlab bergan hujjati 167 davlatga o'tadi. Endi, ya'ni 167 davlat buning ichiga O'zbekiston ham kiradi. Qozog'iston ham, естественно, Rossiya ham kiradi. Qirg'iziston ham kiradi. Так вот, sizga hozir men tanishtirmoqchiman Beverlining avtorlik huquqi kimda ekanligini.
Bu esa Beverly Club'niki. Shohjahon Shedilov Narzullayevich Beverly Business tomonidan ro'yxatga olingan. Beverly Club mana ikkinchisi. Chunki biz avval Beverly Club edik, keyin Beverly bo'ldik. Rebranding bo'ldik. Ikkalasiniki ham menda. Mana to'g'ri, mana bu tamg'asi originalligini bildiruvchi pechatlari bilan mana bu shtrix kod orqali tekshirish mumkin har xohlagan odam. Hozir men buni rasmiy kanalga tashiyman. Bu hammangizni qo'lingizda turadi. Mana bu QR kod orqali siz buni bemalol tekshirishingiz mumkin, originalmi yo'qmi. Ba'zidan sistemadan o'sha 160 SD davlatga o'tadiganligini mana shu QR kod orqali tekshira olasiz. Tushundingiz-a? Hatto lozungimiz bor-ku. Orzular ro'yobga chiqishi shartni 3 ta tilda ham ro'yxatga o'tkazib qo'yganmiz. Mana. Kimning nomida bo'lishi mumkin? Sanasiga e'tibor bering. Sanasiga. 2019-yil 4-sentabrda Beverly Businessniki o'tkazilgan. Tushundingiz-a? Beverly'niki esa mana Beverly'niki. Mana Beverly. Beverly'niki esa bu yaqinda 2020-yil 5-oktabrda o'tkazilgan. Endi savol tug'iladi. Savol tug'iladi. Nimaga bu avval? Nima Shohjahon nazarida avval niyati bormidi? Yo'q. Men shunchaki kompaniyamni himoya qilish uchun qilganman bu ishni. Men murojaatimda aytdim. Bu kompaniya meniki deb ishladim. Chunki biz 2 kishi qoldik. Ochdoxor, pulsiz. Nikanikash kreditga botib qolgan, meni vobshe qarzga botib, mashinamni ham uzi sotib bo'lganman. Pulini ham yeb bo'lganman. Yo'q pulim. Podvalda uxlayapman. Ana shu holatdan ko'tardim. Shuncha azoblanib, yurib. Buni men bilaman, Xudo biladi qanaqa men qiynalganimni. Qanday qilib men shuncha qilgan biznesimni, mehnatimni shunchaki uni risk ustiga qo'yaman. Albatta men nimadir qilishim kerak. Shuning uchun men uni himoya qilishga harakat qildim. Meni maqsadim faqat himoya edi xolos. Men hech narsa yomon fikr o'ylaganim yo'q. Men ustozimni haligacha ham qadrlayman. Ammo oxirgi paytlardagi ularni boshqarayotgan insonlar tufayli endi ularni yoshi o'tdi. Men ularni xotini bo'lib, ularni kirini yuvib, ovqatini qilib yonida o'tirmayman. Ladna, xotin bilan shogird tanlash kerak bo'lganda xotin tanlangandir. Buni men hurmat qilaman bu qarorni. Ammo lekin biznesim jabr ko'rish kerak emas-ku. Men shuncha odamga men katta gapirganman. Men va'da berganman. Orzularingizni amalga oshiraman deb, siz Beverly'da maqsadingizga erishasiz deb. Qanday qilib men bularni tashab ketaveraman? Qanday qilib? Men buni qila olmayman. Shuning uchun men buni har doim strahovkasini o'ylashim kerak edi. Ham yuridik tomonlama, qonuniylik tomonlama, ham insoniylik tomonlama. To'g'rimi yo'qmi? Shuning uchun har doim biznesingizni, oilangizni, davlatingizni himoyasida yuring. Ana shunda siz hech qachon yutqizmaysiz. Har doim yorug' yuz bilan yutuqda chiqasiz. Ammo bu yerda insoniylikni unutish kerak emas. Adolatni unutish kerak emas. O'zimizni qonunimiz bilan emas, bizga berilgan qonun bilan, o'rnatilgan qonun bilan yashasakgina hammasi yaxshi bo'ladi. Tushundingiz-a? Ana endi agar kimda-kim sizga mas'ul haqida lom-lum deydigan bo'lsa, prosta jilmayingda shu hujjatni ko'rsating bo'ldi. Originalini kelib yuristimizdan ko'rib ketishi mumkin. Eng oson bu ishda bilasizmi nima? Bu mahsulotni olib kelish. Eng osoni. Hamma eng oson ishni qiyin ko'ryapti. Do'stlar, men shu paytgacha Beverly'ni shu kungacha olib keldim. Siz menga ishonishda davom eting. Men sizga Beverly'ni yangi pog'onaga olib chiqishda yordam beraman birgalikda. Chunki bu siz bilan
Siz bilan birgalikdagi umumiy bu uyumuz do'stlar. Va bu uyumuzni biz o'zimiz saramjon qilishimiz, toza qilishimiz, tutishimiz va uni har doim asrashimiz kerak. Tushundingiz a? Keyingi savol. Proyektlar ko'payib ketmaydimi? Xudo asrasin bundan. Xudo asrasin. O'zi bu Beverly'nin ochilishining sababi shuku. Beverly davom etayotgan Beverly'da ochilishi mumkin. Hattoki unda uje Magic ham unutilyapti u yerda. U yerdagi butun fokus faqat Legion'ga qaratilgan. Mahsulotni ham kelishi iskustvenniy tarzda to'xtatilyapti. O'zlari iskustvenniy tarzda mahsulotimizni xaridini tushirishdi. 16 kunlab knopkamizni to'xtatib qo'yishdi. O'zlari. Biz bunga menda izumrud bor, unday qilmang. Kvalifikatsiyasi kuyib qoladi hozir bo'lsa ulgurmaymiz deb. G'azab qiynaldim. Izumrudni o'zi ham qiynaldi. Bu izumrud yopilgungacha men necha marta uyqudan qolib o'lib tirildim, xavotirda. Qo'limdan kelgan hamma sarf-xarajat harakatni qildim. Buni ko'rganlar bor. Guvohi bo'lganlar bor. Shuning uchun do'stlar, parokanda qiladigan loyihalar ko'paymaydi. Bitta loyiha bizga yetadi. Aksiyani kimga ekanligini aytdim-a sizga. Bugun sizga yaxshi bitta yangi imkoniyat, yengillik. Navichokni ham olib kelib shu paketga qo'yavering. Hammaga ochamiz. Siz berayotgan barcha savollarga deyarli javob berdim. Endi oxirgi yangilik qoldi. Desert. Keyin siz bilan xayrlashamiz. Do'stlar, yil bo'yi ichim ezildi. Nimadan? Bugun yaratgandan kechirim so'rayapman bitta gunohim uchun. Og'ringanim uchun, norozi bo'lganim uchun. Nimadan? Hadib ayblavordim shuni. Shu bo'ganida edi. Mana shu narsa bo'ganida edi. Mana shunday bo'lmasdi. Mana shunday bo'ganida edi, mana shu bo'lmasdi deb yuraverdim. Bilasiz nima haqda? 29-chi o'tgan yili 29-chi martdagi marafonimiz. O't marafon bo'lganda mana bo'lmasdi. O't marafon bo'lganda mana bunaqa bo'lmasdi. Mana bunaqa bo'lmasdi deb takrorlayverdim. Yana bir marta tasdiqlanib ko'rdim. Biz hozir ko'rayotgan va his qilayotgan azob deymizmi? Bizga yoqmayotgan narsa deymizmi? Albatta uning ortida bir xayr borligi yana bir marta isbotlandi. Nima haqida gapirayotganimni hozir aytaman. Shunday oyat bor. Siz ko'rib turgan, sizga yoqmayotgan narsalarda aslida sizga xayr bordir. Alloh adolatlidir degan bir oyat bor. Nimaga buni aytayapman? Mana men bugun endi bildim nimaga ekanligini. Xudo xolasa. Hali to'ydan oldin, podadan oldin choy chiqarmoqchi emasman, nog'ora chalmoqchi emasman. Men shunday umid qilyapman, bunga birgalikda keling, duo qilaylik, bunga harakat qilaylik, bunga erishamiz. Nimaga? Chunki ana shu tadbirimiz 28 mart 2021 yilda Beveronning ochilish marosimi bilan bo'ladi. Humo Arenada. Aynan o'sha hujjatni. Mana o'sha hujjat. 28 mart kuni Humo Arena sizga shuni murojaat qiladiki, arendaga olib foydalanishingiz mumkin. Bu bilan aytmoqchimanki, 28 mart kuni Xudo xolasa 7000 ta emas jahrim chiqib ketdi, 10 mingta qilamiz. Xudo xolasa. Shuning uchun taklifnomalar qo'lda. Qaytaradiganlar chiqyapti, biz olyapmiz.
Bunu liderlerinizden, hamkorlardan sorarsınız mümkün. Yetmeganini biz özümüz beramiz sizge. Çünkü qaytib kelganlari bor. Sizge beramiz. Xarasho? Taklifnomalarni olib qolishga ulguring. Va bu taklifnomani o'zingizga olib qoling. 28 mart kuni u ishlaydi. Va ana shu yerda 28 mart kuni xudo xolasa bu trening bo'ladi bizga. Hamkorlar uchun bu faqat. Trening bo'ladi. Treningimizni oxirida. Sizni bir yildan beri, bir yildan oshiq ko'zingizni qamashtirib turgan Cobalt'ni o'sha yerda o'ynaymiz. Xudo xolasa 2-3 kunlarda, 2-3 kunlarda u Cobalt bu yerga keladi. U yerda tursa ko'p turdi, bu yerda ham tursin. Markesi shu yerda turadi. Bu yerda ko'zlar o'rganib qoldi-da, bu yerda turadi, logotiplari hammasi o'zgaradi albatta. Bu yerga qo'yib qo'yamiz, kelib, bu yerda rasmga tushish qiyin edi. Bu yerda bino bilan rasmga tushsangiz bo'ladi. Chiroyli qilib qo'yib qo'yamiz. Bilaman sizda yana savollar bor. İltimos bu savollaringizni sponsorlaringizga bering. Albatta javob sifatida men audio, video xabar qilib kanal gruppalarimizga tushiraman. Hozir barchangiz iltimos Beveron rasmiy kanalimizga hoziroq a'zo bo'lib oling. Agar a'zo bo'lmasangiz, a'zo bo'lsangiz yaxshi. Ya'ni mana qarang. Rasmiy kanal. U uchun nima qilasiz? Hozir Telegramingizga kirasiz, qidirish tugmasini bosasiz. Va yozasiz Beveron pasta chiziqcha news. Beveron yangiliklari degani. Tushundingiz-a? Beveron news ga kiring va kanalimizga a'zo bo'lib oling. Kelishdik? Chunki aynan mana shu kanalda hamma ma'lumotlar tushadi. Bu yangilik kanal, yo'q hech kim yozmaydi, faqat yangiliklar tushadi. Kelishdik-a do'stlar? Ana shu kanaldan men javob beraman sizlarga savollaringizga. Do'stlar, barchangizni bugun loyihamizning yengillangan, yangilangan va zamonaviylashgan ko'rinishi bilan tabriklayman. Barchangizga hayotiy kuch-quvvat tilayman. Xudo xolasa, Humo arenada barchangizni mana shu kelganlar, Zoomda o'tirganlar, sizlarda bu imkoniyatlar bor. Oltin platina holingizda ko'rish xohlayman do'stlar. Barchangizni cho'qqilarda ko'rishguncha deb qolaman do'stlar.